Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qaysi fakultetsiz? Biologiya. Aha. Ismingiz? Biologiya yo'nalishi. Fozila Muazzam. Qalay, hayajonlar bormi? Yo'q. Yo'qmi? Yo'q, yo'q. Yutasizmi? O'ziga ishonyapsiz? Xohlasa, ha, yutamiz. Omad tilayman. Rahmat katta. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Qaysi yo'nalish? Maktabgacha ta'lim va maxsus pedagogika fakulteti, maktabgacha ta'lim yo'nalishi. Ismingiz? Mahliroyim. Qalay, hayajonlar bormi? Ozgina bor, lekin yengishga harakat qilaman. Молодец. Yutishga ishonyapsizmi o'zizga? Ha, albatta ishonaman. Sizga ham omad tilayman. Rahmat katta. Yaxshi qatnashing. Biologiya fakulteti. Bugungi tadbirga tayyorgarlik qalay bo'lyapti? Yaxshi tayyorlanyapti, xudo xolisa. Yutasizmi? Inshaalloh nasib qilsa. Yutaman deng. Ha, hayajonlar? Hayajonlar kuchli. Молодец. Omad tilayman. Iloyim yuting. Rahmat aytgan. Rahmat sizga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qalay tayyorgarlik? Yaxshi, rahmat. Tayyorgarliklar bo'lyapti. Qaysi fakultet? Pedagogika fakulteti. Pedagogika Ismi? yo'nalishi. Zokir va Lobaray. Yutasizmi? Albatta, xudo xohlasa O'ziga ishonyapsiz. ishonaman. Omad tilayman. Rahmat katta. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugungi ko'rik tanlovda qatnashyapsiz, a? Ha, qatnashyapman. Qaysi fakultet? Ijtimoiy va amaliy fanlar fakulteti. Aha. Tayyorgarlik qalay bo'lyaptimi? Tayyorgarlik yaxshi. Yutasizmi? Inshaalloh yutaman. O'ziga ishonasiz. Omad tilayman. Salomat bo'ling.